Toshkent viloyatining Piskent tumanida tashkil qilingan uloq ko'pkari bellashuvlari davom etayotgan bir paytda men atrofdagi ishtirokchilar, jamoalar faoliyati bilan qiziqdim. Jarayon davomida men chempion deya nomlanuvchi jamoaga duch keldim. Osiyo Olimpiya Kengashi vitse-prezidenti Otabek Umarovga tegishli bo'lgan otlar chindan-da insonga zavq bag'ishladi. Piskentda o'tgan musobaqa doirasida Gentr avtomobili o'rtaga qo'yilgani ma'lum bo'ldi. Chempion jamoasi otlari ham kurashga kirishgan. Kapçaya 5'te saldın mı? Aha. Gentra'ya saldın mı? Demek bu yıl karen Kapçaya 5, Gentra. Kim kalıp bölgenin asası sorunu? Gentra, kimi tekkenini bilişti isteseniz kanalımızda abone buluşunu unutmayın. Uloq ko'pkari Markaziy Osiyoning ot o'yini. Toshkent viloyatining Piskent tumanida tashkil qilingan uloq ko'pkari bellashuvlari davom etayotgan bir paytda men atrofdagi ishtirokchilar, jamoalar faoliyati bilan qiziqdim. Ko'pkaridagi muvaffaqiyat ko'p jihatdan otga bog'liq. Shu tufayli tulporlar maxsus parvarish qilinadi. Mutaxassislarning aytishicha, uloq oldida otga qarov boshqacha bo'ladi. Yem 4-5 kilodan boshlanadi. Oshirib borilaveradi. Bir kunda zo'r otlar 25 kilogacha yeydigan bo'ladi. Ba'zilar hatto otning badanini tuzli suv bilan yuvib yuborishar ekan. Jarayon davomida men chempion deya nomlanuvchi jamoaga duch keldim. Osiyo Olimpiya Kengashi vitse-prezidenti Otabek Umarovga tegishli bo'lgan otlar chindan-da insonga zavq bag'ishlaydi. Bu otlar ham eldan qolmay, xalq musobaqalarining deyarli barchasida ishtirok etar ekan. Otlarning laqabi va ularning xususiyatlari bilan qiziqdik. Dam olyapti endi hozir? Ha, dam berib. Keyin yana olib kirasmi shunda? Necha yil kirgan endi bu? 7 yosh aka. 7 yosh. Endi eng qiynagan davrida hozir, ha? Ha, endi 10 yoshga kelgan, 10 yoshga kelganlar so'zi kuchga kelyapti. Ha, 7-10 yosh uzoq anaqasi. Ha, kuchga kelyapti. Bundan yengil kuchga to'lib boradi. Lider dedingiz-a buni otini? Otı nima deyman? Mers, mers. Bu mers. O. Bu nechiga kirgan? Ashi biladi. 7, a, bu biladimi? Xo'p, ayting endi. Nimasini ayting? Yoshi. Yosh 8 yosh. Qizda. Qasi tirlabdi lekin, bor-ku. Bunisi mers. Tumor. Tumor bunisi? Uloq beqa qaytar. Uloq. Uloq beki? Bitti şunu yok, şunu yok, bu saat izmeli. Bu saat, bu tumar mı indi? Tumar. Oh. Ayağlar yan, bak kuvvet. Çerçeptu ucu, tirli yaptı bana. Kollarım, tir. Çerçerdin mi? Ha? Siz karis mi yedin bunu? Kancıl mıydı karis? Bir ay bu kaldı. Hay yaksı. Harbi düşünesiz ha, ot bilen, ot dendi bir, ne dedi? Nima deydi? Nima xohlaydi? Qaldi bo'ldi. Dam olyapti uni hozir endi? Hozir endi hozir bitta dam berdi, oxiriga beriladi. Ha, yana kiriladi. Ha. Qarang, hozir unaqa parlanyapti bor-ku. Terlar yana. Bo'ldi, bemo xijolat bo'lmaymiz biz. Bo'ldi, bo'ldi, biz bir xalaq bermaylik. Endi to'xtatmaysiz, aylantirib turasiz. Ha, bo'ldi. O'zidan polvon minib turasizmi? Oti nima buni? Dizel aka. Bu dizel. Ya yashillar, otlar nomidan bir xil ajoyib. Rasa parlanyapti, lekin rasa terlayapti, bor o'zi. Hozir chiqdi-da. Ha, assalomu alaykum. Rasa terlayapti.
Hazır biraz damını aladı. Ha. Keyin yana maydonga marhamat. Ha bu. İmperatorni qachon ko'ramiz endi? İmperator ya maqtashyapti biz. Chiqadi hozir bir tarafga. Ha bu. Maydon. Qani ke bir. Vo. Yuvosh. O'zingiz qaraysizmi endi? Geçilip gitti mi ona kasen şimdi? Başka tam bağlayabız. Kaç vaktan beri karayız bu ot ki? Yakında. Ha, siz de mi yakında? Ha? Siz yakında mı yok? Ot yakında ki oldu. Kibar boş. Maya. Gülde şeke boş. Sen yarıya varış gibi. Ben uşak. Ben uşak. Uşak mı? Vereyim uşak mı abi oğlum. Kaçıp gitmezse buldu. Ben abket, ben abket komese buldu. Ha? Abket komese mi beni? İyi gel yok. Ve ki hakikaten tiril yaptı bari. Kolem. Kol. Yap yok. Dizel ege. Ha. Kaç saat geçti? Kumar, hey! Kumar da öpke! Bakalım. Mekke, elektrik oraya Mekke. Güçlü gitmedi endi. Otlarga qaraydigan insan Halil Baba bizga to'liq ma'lumotlar taqdim qildi. Ha, nayi bu yoqda odam o'tiradi. Bu yoqda ana tog'ida odam turdi, devorlar bor. Otdi shunda. Otib mana avtobuslarda, hozir shoxlar. Ha, odamni olib kelsak, odamni hozir turganda hammam to'liq turdi. Ha. Hozir lekin yo'q qilib, odam o'tirdi yo'q qilsa, ana keyin odam o'tirdi. 3 soatga jeq bo'ldi. Qalbi? Ha. Masafada katta. Azaldan eng yaxshi uloqchi otlar butun yurtning faxri bo'lgan. Uning dovrug'ini uzoqdan yaqinlarga taratgan. Har qanday ot ayniqsa sevimli duldullardan xuddi olifta yigitlaridek yasantirilgan. O'zangilarini misdan, hatto kumushdan bo'lgan ekan. Otdir yigitning qanoti deb ulug'langan jonivor ana shunday e'zozlangan va o'z navbatida u ham chavandozni elga tanitgan, mashhur qilgan. Zero maydon otlarning tuyog'i ostida guvillaydi. Tulporlar chirpinadi, siltanadi, pishqiradi. Ba'zan tajang chavandozning qamchisi havoda o'ynaydi va shatirlab otning boshiga sarg'isiga tushadi. Qisuvga qolgan jonivor o'ziga yo'l izlab surinadi. O'zidan kuchli otning qovurg'asi ostida eziladi. Oyoqlaridan mador ketib, to'dadan chiqib oladi. Yana kuchlar talashi
avjlanadi. Taka qo'ldan qo'lga o'tadi. Otlar uyuri guvillab o'rinadi, qo'zg'aladi. Birinchi kundan bo'ysunmagan uchun bola qo'yganmizlar endi. Yo'q, o'zi ismi shunaqa edi. Ha, shunaqa ismi. Hozir svistok chalayapsiz, endi dam beryapsiz. Dam beryapsiz, svist nimadir? Ha, signal deb o'tiribsiz, ya, demak. Parlamenti ham ko'ramiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, keladi-ku. Ha, bo'ldi mana. Hali dam olib bo'lmadimi yo endi dam olib chaqirishyapti meni? Chaqirishyapti. O'z sumka etimdi-ku. Kimniki? Ajara tis-tis. Kentda o'tgan musobaqa doirasida Gentra avtomobili o'rtaga qo'yilgani ma'lum bo'ldi. Chempion jamoasi otlari ham kurashga kirishgan. Halil ota va uning yigitlari ham bugun vujudlari bilan o'z otlarini yutishini istab muxlislik qiladi. 5 yo 5 ta emas, 9 qorong'u. Hali ham oxirgi o'yin. Sog'ing Gentra. Endi parlament oldi hozir qani. Qana shukr. Qana? Qana bularni? Chempion. Yo'q, qaradi. Chempion. Chempion. Parlament nimani hozir? Kim bo'lgandi? Ana. Koma. Koma, koma. Aşkur çempiyonu bilen. Koma baba. Ne yaptın lan yanda? Oldu. Nihoyat hayajonli onlar. Chempion laqabli ot bilan chavandoz uloqni maydonga olib chiqdi. Ana kel oxir! Oxir! Ana davom etgan. Butun jamoa ushbu xabarni
katta hayajon bilan qabul qildi. Shu o'rinda bir jihatni aytib o'tish kerak. 20-dekabr kuni Bahodir Jalolovning to'yi munosabati bilan tashkil etilgan osh berish tadbirida Otabek Umarovga chempion yoki parlament laqabli ot g'olib bo'lishi uchun tayyorlanganini maydonda bor kuchini berishi xabar qilingan. Chempion yo'q. Tadbir doirasida O'zbekistonda uloq ko'pkari o'yinlarini rivojlanishida beqiyos xizmati singib kelayotgan yurtimizning dovyurak o'g'loni Otabek Umarov O'zbekiston uloq ko'pkari federatsiyasi tomonidan 2023-yilning eng yaxshi otbozi nominatsiyasi bilan taqdirlandi. Umarov Otabek Muhammad Aliyevich O'zbekiston uloq ko'pkari federatsiyasi tomonidan 2023-yilning eng yaxshi otbozi nominatsiyasi bilan taqdirlanadi. Qabul qilasizlar. Chempion ot egalari Umarov Otabek Muhammad Aliyevich 2023-yilning eng yaxshi otbozi nominatsiyasi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi uloq ko'pkari federatsiyasi tomonidan faxriy yorliq bilan taqdirlanadi. Dunyo hayron kelarlar. Baharaga kerak. Qarsaylar, har otbozga nasib qilsin. Mashhur chempion. Chempion oti Gentradi bo'ldi. Qarang. Bir birlari bilan tabriklashyapti. Qulla bo'lsa, hozirki. Ye gap yo'q. Otabek Umarovning chempion nomli oti Kamol. Qovun Gentran yutdi. Qoyil gap yo'q. Ha gap yo'q. Chempion bo'lar. Chempion chempion bo'ladi-da, nima bo'ladi endi? Tabriklayman. Tabriklayman, gap yo'q. Chempion otni umuman necha yoshlikdan beri boqgansiz? Qaraysiz. Kelgan meni qo'limda tutdi, men boqyapman. Chunki birinchi kelishida siz boqgansiz. Birinchi dekabr kuni chempion kechasi 10 da kelgan. Ertalab 7-8 men yetib kelganman. Yep, qoy. Halvo. Aka, halvo bilan tug'ilgan kuni bir kunda. Bir kunda. Bir kunda. Ana, kechqurun kelgan ertalab bu odam qo'liga o'tgan. O'ylasin. Shu bo'yicha men qilaman. Mashallah. Mashhur chempion bo'lasiz. E, halolingiz bo'lsin. Arqadagi ko'rinmas mehnatkashlar o'sha qahramonlar sizlar hisoblanasizlar-da. Kecha itib parlament chempion, chempion parlament Captiva 5'ga saldım mı? Aha. Gentra'ya saldım mı? Demek bu yıl karın Captiva 5, Gentra, bu yam yani Gentra demek üçte ucu maçlarını nasıl bulundu? Gentra'nın neye kadar kapıyoruz? Ya. Ye gap yok ye. Ye gap yok. Zor. Halaliz mısın? Halaliz mısın? Gap yok. Hoca kullu olsun. Zafer'e kullu olsun. Ha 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 ha! Ha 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 ha! Kulluk, Rahmat! Rahmat, rahmat! Uloq qanday boshlangan bo'lsa, to'satdan shunday tugaydi. Lekin chavandozlar maydonni tark etishga ko'pdan oshiqmaydilar. Xuddi maydonda nimadir tushirib qoldirgandek yana picha o'ymalashadilar.
Mana savolda, mana shunaqa joylarda otam yo'qolib qoladimi? Otam misol qidiruvchi odam. Bo'ladi, bo'ladi. Qo'yvor. Adabmas. Ha, ko'p bo'lmaydi-da. Otlar yiqiladi. Odam yiqiladi yoki otdan shunday ketib qoladi-da. Ha. Dalapalaga chiqadi. Ot yiqilib, odam qushidan ketsa, irimi bora, o'zini ko'tarib, otga qo'yib qo'yadi, o'zi keladi deb. Ko'p qaradan keyin otlarni quritish va ketish taradudi ko'rila boshlanadi. Bilan boya ko'rdimmi? Bitta faqat parlament ko'rmadim boya. Terlab turasa terlab, parlament turdi. O, dizel. Keyingi suv. Endi mehnat qilasiz. Ha, xudo xolasa. Xudo xolasa. E, jahl chiqdimi deyman-da, men nima? O'z shunaqa. Xursand bo'layapti yo. Asrarlik qanaqasi bo'lamiz? Tahrin chiqmasin. Tabiyada tursin menga qo'ng ketar, ketar. Ha, qaytib ketadi bu. Qaytib ketmaydi, to'g'ri ulov boryapti. Anjon. Ha, ha, ha. Ey jonvor. Xudo xolasa Tojikistonda senni ko'rsamiz. 6-yanvarda. Qatta otagan bu aka. Ha, dam olatdan-da, ketishni oldik. Atirmi shunda? Atir. Ya qoyil, qani imperator charchadingmi sen ham? O, gap yo'q. Keyingi safar xudodan seni ona qilamiz endi biz. Oldiga ishlab yoradi-da bu. Bo'ldi, bo'ldi. Endi hozir yurg'izasiz biroz, dam oladi. Biroz dam oldi. Bo'ldi. Ter qotgandan keyin ortib ketamiz. Bo'ldi, xalaqit bermaymiz. Qani qolganlaringni. Lider. Diesel lider, imperator chempion. Gap yo'q. Bu lekin o'zi unaqa. Terisi unaqa o'tdi o'zi. Unaqa qo'l emas. Quruq o'zi quribdi. Mana u rasman. Imperator. Barxona mana men. Menga. Parlament ha bu? Ye gap yo'q, katta ot ekan lekin bu. Parlamentda arqoni, ko'k arqon. Bering. Bering, bo'ldi. Okey mana. E uzuni emas, kaltasi, u chempionniki. Bering, qaysi bir marta? Ko'k arqon so'rashyapti. Bormisanmi? Boshqa? Boshqa yo'q-ku? A chempionga bering, aytaman. Bo'ldi. Chempionmi? Chempion aka. Mana bugungi jentrani sohibi dedi-ku. Qoyillatdi. E, qoyillatdi. Mana shuni kutdik biz. Rasa shuni kutdik bora. Chempion gap yo'q. Alloh qulluq bo'lsin. Qulluq bo'lsin. Charchabsan. Yig'ladingmi bola? Xursandchilikdanmi deyman. Ye gap yo'q. Chempion chempion bo'ldi dedi-ku. Hoy, yetadi. Kol bu şeyden yeter de bunu aklı çektim. Kallayın da aptı. Ana çimpiyon. Gerçi yok. Çimpiyon çimpiyonluğuna kalır değil mi? İyi var adamı ya. 8 alda bir yeter ağacım. Endi qancha hozir taxminan bunday aylanadi? 5-10 minutmi? Ha, siz bo'lsa, siz bo'ldi, bo'ldi. Mana nimasini urdin? Mana hozir urib chiq, quloq olib chiq. Parlament, bu parlament. Nimalar? Imperatorni nimalarni olib chiq? Mana. Sen urib qo'ying. Ey, dur. Sen ağzını maqul, oldini qurur, mana imperator. Mani kim ushatdingiz buni? Bu nima endi? Ismlarim adashib qoldim, bormi? Imperator. Bu imperator. Ya qarang, u imperator, parlament. Ye, yashasin, ismlari ham ajoyib. Imperator qulmi? Sal, pal, sal, pal. Qul ekan bu. Qaysi qul bo'lyapti? Ya, hali qul, qul. Keyin bitta qurib olaman. Yetadi bu. Keyin. Arqon, arqon berib qo'yibsiz ham menga keyin. Yetadi. Parlament nima qilay hali bobo? Men hozir telefon qo'yaman. Hozir to'xtirib chaqirasan. Arqonni bering. Arqonni beraman. Qo'rqmang, olib ketib qolmayman arqon. Yo'q.
Aka yordam beraymi? Och, ha, bog'lab qo'yasiz, bo'l. Ha, men o'ylabman, kirgizasizmi debdi. Yo'q. Shun bola. Uzoq qopdi, yaxshi. Ha, shun bola. Shun bola dedi. Hayron bo'lib qaryapti. Ye gap yo'q. Otu nima buni? Ko'ktoy. Ko'ktoy mi? Men bo'lmasam shu ot. Omapuzi ko'ktoydi. Bu oq ekan-da, qolgan hammasi qora bo'lsa, bitta uni oq ekan. Ajal turibdi. Yosh nechida buni? Nima? Ha. 3 yosh. 3 yosh. Qisqaraysizmi bunga? O'zingiz qaraysiz-a? Fermaga borib. Ha. Voy. Qizil ip nimaga? Irimi nimada? Ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin, ha? Aga, vah, korkmaz ekan bu. Oxirini ham chempionni soldi. Xudo xolasa. Mayli, tez gol mana, charchamay. Komutni ko'tarib, chiqdi. Qizig'i ko'p qaridan so'ng ma'lum vaqt otlarga suv berilmay turlar ekan. Nimaga endi hozir bu bog'dan keyin yugurib kelayotgan suv berilmaydi. Aha, shamollar ham bor. Aha, ey toy. Demak, bu bog'dan keyin yugurib kelayotgan kamida 5 soat 8 soat suv berilmaydi. O'zaro kelguncha. Hop, misol otlar. Arkasını bir şey yok. Sintriye pes bol edeler. Ha. Bire bol. Ana. Ya ma yetmasa ka? Bire bire bire. Hayi tamam mana. Ha. Ha bol. Diga tagdan ma. Yo. Rubi, dat. Rubi ni endi ko'rgan ekan. Voy Rubi ko'rgan. Chempion barra balaysa. Bu kızlar nereye? Çimpiyon da? Çimpiyon bara bağlı nereye? Kokan da yoksa nereye? Şu atı bağlı. Oğlu. Kaptan bu ne için yıkır geldi? Eski. Hala aldın da yıkır. Hala asın çıvalı geldi. Keleza gence. Kumarda okkeyle. Navruz gördüm aka ana. Robin geldi. Robin geldi. At parmağını kırıyor muydu? Arda atla. Aksın. Geldim ne yapacağım? Hadi hadi hadi. Hadi. Bolda. Bolamadan tutdik. İkinci otlardan keyin qaytib chiqdik. Qani qizlar? Qani qarqanda bular? Qani qizlar? Ye chempion, ha? Ha. Ye gap.
Sen bunlara geldin mi bu? Dişçi kendi tarafı kılı beyleyse, aki bu tarafı beyle olmalıydı. Her kendi tarafı kılı. Parlament buna kutlaşma. İmparator için dinleyelim. İmparator duvarı. Herkese. Ne yaptırıyor? Yok, kayısı. İmparator. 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 Dur dur dur. Dur. Mirs. Otlarni mashinaga chiqarib olgach, Halil ota yutilgan kubok va medalni taqib, iliq fikrlarini bildirdi. Bugungi mana Toshkent viloyati Piskentda o'tgan quloqda. Chempionning otlari o'zlari qaraydilar endi. Arqada ko'rinmas o'sha qahramonlarda endi. Ha, chempionning ustozi mana. Yana o'zingiz bir ikki og'iz bilasiz deydi. Ha, otlaringiz mana shunaqa yaxshi-yaxshi manalarni qilib bizni xursand qilib. G'alabalaringiz davomiy bo'lsin. Ha, bog'i davomiy bo'lsin. Xudo xolosin. Biz ham doimo xalq bilan birga bo'lgan chempion jamoasiga kelgusi faoliyatiga omad tilab uyga otlandik.